aslida aniq tahorati bor namoz o'qiyotgan kishining tahorati shak bilan buzilmaydi agar shubha qilsa namozini buzib borib tahorat oladi tahoratni ketkazuvchi amallar ham bor bular quyidagilar birinchi siydik va katta hojat yo'lidan chiqqan najosatlar bavul yel qon va boshqalar ikkinchi ushbu ikki yo'ldan tashqari boshqa joyidan chiqqan qon qusuq burun qonashi kabi narsalardan tahoratni yangilasa yaxshiroq bo'ladi uchinchi butunlay odamning ahli ketsa ya'ni jinni bo'lib qolsa yoki bir muddat uyquga ketsa yoki hushidan ketsa yoki mast qiluvchi ichkilikdan mast bo'lib qolsa tahorati buziladi to'rtinchi hech narsani sezmasdan chuqur uyquga ketish xoh masjidda bo'lsin yoki boshqa joyda xoh yotgan holda yoki bir narsaga suyangan holda bo'lsin borib tahoratni yangilaydi beshinchi o'tirib mudrash uyqusidagi tahoratni sindirmaydi bunga nabiy sollallohu alayhi vasallamdan kelgan sahih hadislar keng ravishda dalolat qiladi oltinchi tuya go'shtini yeyish oz miqdorda bo'lsa ham tahoratni buzadi bu haqda jobur ibn samurota roziyallohu anhudan kelgan hadisda bir kishi nabiy sollallohu alayhi vasallamdan so'radi tuya go'shtini yesak ham tahorat olamizmi u kishi ha deb javob berdilar